Bismillah. Assalomu alaykum aziz Begobodliklar. Toshkent viloyati Begobod tumani xos qishlog'i Yoshlik mahallasida mahalla binosi bitib qoldi, xudo xohlasa. O'tgan safargi videolarimda ancha remontlar bo'layotdi. Hozir ham remontlar oxiriga yetib qoldi, xudo xohlasa. Ko'rib turganlaringizdek, mana bu o'tgan ketgan otaxon onaxonlar dam olib o'tib ketaveradi. Ichkarida yana mana bunaqa besetkalar qurilib, mahalla binosi ham bitib qolgancha ichkarini ko'rsatamiz. Ketdik birgalikda. Bunaqa yo'laklari ham qilingan chiroyli qilib. Aziz Begobodliklar, tumandoshlar, xudo xohlasa mana bitib qolish arafasida. Ravshan akam xizmatda. Charchamang. Mana xonalarimiz. Prezidentimizning tashabbuslari bilan Begobod tuman hokimligi ancha Begobod tumaniga kattakon yangiliklar kirityapti. Mana xonalar. Fayadan kirganda 4 ta xona. Ko'rib turganlaringizdek. Like bosib qo'llab-quvvatlab turinglar. Begobod tumanimiz gurkiraversin. Mana nihoyatda chiroyli, nihoyatda go'zal holatda, havas qiladigan darajada like gumburlatib bosinglar, butun tumandoshlarimiz ko'rsin. Begobod tumanidagi yana boshqa yangiliklarni, shunaqa mahalla binolari, yo'llari bo'layotgan jarayonlarni ko'rsatib borishda to'xtamaymiz. Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar, qo'llab-quvvatlab turinglar. Hammaga rahmat. Salomat bo'linglar.